Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Nigina Anorboyeva o'zidan 11 yosh katta eri bilan ajrashdimi? Aktrisa mazkur savolga javob berdi. Nigina Anorboyeva eri bilan sevishib turmush qurgani va hozir ham birga yashayotganini aytdi. Aktrisani birinchi marta qaynonasi bozorda ko'rib qolgan va sovchilikka kelgan. O'sha paytda Nigina 16-17 yoshda bo'lgan. Shu sababli ota-onasi qizini turmushga berishga rozi bo'lmagan. Aktrisa 25 yoshda turmushga chiqqan. Shu vaqt ichida ikkala tomonda ham to'siqlar bo'lgan. Turmush o'rtog'im bilan birga yashaymiz, u bilan sevishib turmush qurganmiz. Erim juda ham boy emas, o'rtada hurmat va sevgi bo'lgan. Sovchi orqali tanishganmiz. Uchrashuvga chiqqanman. Turmush o'rtog'imning onasi meni bozorda ko'rib qolgan. O'sha vaqtda sovchi bo'lib kelgan. Uyimdagilar bermaymiz deb aytgan. U paytda 16 yoshda edim. 25 yoshda turmushga chiqqanman. Shuncha payt faqat kutishmagan. U tomonning ham to'siqlari bo'lgan, bizda ham bir-birimizni taniganmiz, lekin bog'lanib qolgan joyimiz yo'q. Taqdir shuni taqozo qildi. Turmush o'rtog'im yaxshi inson, og'ir vazmin, o'zini bosib olgan va meni tushunadi. Erim mendan 11 yosh katta, dedi Nigina Anorboyeva. Eslatib o'tamiz, avvalroq Nigina Anorboyeva chet elga ko'chib ketgan haqidagi mishmishlarga aniqlik kiritib, hozirda Toshkentda yashayotganini aytgan edi.